Assalomu alaykum, YouTube kanal kuzatuvchilari, kanalimiz a'zolari. Mana bugungi cheslamiz 12 noyabr 2025 yil, haftaning chorshanba kuni. Mana kimga quruq shunaqangi gazobloklar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi raqamlarga murojaat qila olasizlar. Vodiy bo'ylab 16,5 ming so'mdan доставка qilib beryapmiz. Razmerlari, o'lchamlari, sifatiga kafolat beramiz. Navbatdagi g'ishimizni Namangan shahriga 16,5 ming so'mdan доставка qilib beryapmiz mana. Videoni oxirigacha ko'rib tursanglar, yetib borgandan keyingi videoni ham joylaymiz. Mana videomizni qolgan qismida gazoblogimizni o'z egalariga yetkazib keldik mana. 16,5 ming so'mdan доставка qilib berdik. Kimga shunaqangi xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Доставка larimiz ichida. Baqa bir chiqdi. Bu og'irroq, ha? Bo'yi farq qilar ekan buni. Bir sent.